O'z hayotini ijobiy va nurli, yaxshi va yangi tomonga o'zgartirish istagida bo'lgan yoshlarni Ross Universitet kompaniyasi har doimgidek jahonning eng a'lo top 1000 talikdan o'rin olgan oliygohlarida ta'lim olishga taklif etadi. Ross Universitet orqali siz top 1000 talikka kirgan o'zingiz istagan oliygohda o'qish va o'qishni boshqa mamlakatlarga ko'chirish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Shoshiling, Ross Universitet bu sohada birinchi, tajriba esa o'z so'zini aytadi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfovdam. Mavzuni Rossiyaning Ukrainaga bergan zarbalari Kiyev tomonidan rasman tasdiqlangani bilan bog'liq xabarlarga boshlaymiz. Ukraina havo kuchlari matbuot kotibi Yuriy Ignatni bildirishiga ko'ra, Rossiya 27 apreldan 28 aprelga o'tar kechasi, keyin esa 28 aprel tongida Ukrainaning Kremenchuk, Dnipropetrovsk, Kiyev, Nikolaevsk va Poltava viloyatlariga faqat va faqat qanotli raketalar orqali zarba bergan. Bu zarbalar oqibatida hozircha Ukrainada qurbon bo'lganlar soni 4 nafarni va jarohat olganlar soni 17 nafarni tashkil qilmoqda. Yuriy Ignatga ko'ra, qurbonlar va jarohat olganlar soni keskin ortishi ham mumkin. Boisi bu safarga Rossiyaning zarbalari Ukrainaning qator viloyatlari infratuzilmalariga jiddiy talofat yetkazgan. Endi Ukrainada boshlangan yoppasiga qon topshirish islohotiga Ukraina agentliklarini, xususan Miratvorosni izohiga to'xtalamiz. Miratvoros agentligiga ishonadigan bo'lsak, qon bilan bog'liq islohot, agar uni shunday atash mumkin bo'lsa albatta, dastlab Ukrainaning Kharkiv viloyatida boshlangan. Bunda G'arbni bir qator farmatsevtik kompaniyalari aholini yoppasiga frontdagi askarlar uchun qon topshirishga undab, har bir qon topshirgan kishiga misli kutilmagan imtiyozlar va mukofot va'da qilgan. Kharkivdagi bu ssenariyni qiziq va hayron qoladigan tomoni shundaki, Ukrainani qon topshirishga da'vat etilgan aholisi qonini davlatga tegishli klinika yoki shifoxonalarda emas, balki faqat g'arbni farmatsevtik kompaniyalarini joylarda faoliyat yuritayotgan maxsus filiallarida topshirish kerak bo'lgan. Miratvorosni bu masalani tagiga yetgan holda bayon qilishiga ko'ra, Ukrainadagi g'arbni bir qancha farmatsevtik kompaniyalari urushdan ham unumli foydalanishni ko'zda tutgan. Bu masalada esa ularga Kiyev tepasida o'tirganlar jon deb yordam bergan. Ochiqlanishicha, diqqat bilan eshiting, Ukrainada faoliyat yuritayotgan g'arbga tegishli farmatsevtik kompaniyalar inson qonidan maxsus preparatlar ishlab chiqarishda keng foydalanadi. Kharkiv va mamlakatni boshqa hududlarida boshlangan katta imtiyozlar evaziga to'planayotgan qonlar esa hech qanday frontda jarohatlangan askarlarga emas, balki g'arbga, to'g'rirog'i Yevropaning yirik farmatsevtik kompaniyalariga yo'l oladi. Ko'rib turganingizdek, Kiyev urushni har bir uchqunidan ham yaxshigina daromad olishni yo'lga qo'ygan. Endi Washingtonni kuli ko'klarga ko'tarilayotgani bilan bog'liq kutilmagan xabarga e'tibor qaratamiz. Amerika Qo'shma Shtatlari Vakillar palatasini yalmog'iz Nancy Pelosi o'rniga o'tirgan spikeri Kevin McCarthy'ni 28 aprel kungi dahshatli bayonotiga ko'ra, 27 aprel holati bilan Xitoyning milliy pul birligi yuan jahon iqtisodiyotidagi ulushini dollar bilan bir xil ko'rinishga olib kelgan, ya'ni 48% va buni Oq uy uchun qora qolaversa fojiyaviy tomoni shundaki, yuan Rossiyaning harakati bilan dunyoni dollarizatsiya qilishda davom etmoqda. Dollar esa milliard, afsuslar bo'lsin kim boshqa harakatlana olmaydi. Endi Washingtonni qora tutuniga oid Kevin McCarthy'ning statistikasini eshitamiz. Amerika Qo'shma Shtatlari Vakillar palatasi spikeri Kevin McCarthy'ni g'am alam bilan ochiqchasiga bayon qilishiga ko'ra, keyingi 10 yillikda Qo'shma Shtatlar hukumati o'z aholisidan olgan soliqlarni tasavvur qiling. Amerika Qo'shma Shtatlarini davlat qarzini foizlarni to'lash uchun sarflaydi. Shu so'zni urg'u berib takrorlaymiz. Keyingi 10 yillikda Oq uy fuqarolaridan olgan barcha soliqlardan to'plangan pullarni Amerika Qo'shma Shtatlarini qarzlarini o'zini emas, foizlarini yopishga sarflaydi. Bu degani ozodlik haykalini ko'ksiga urib maqtanadigan Qo'shma Shtatlar allaqachon inqirozga uchrab bo'lgan o'rtoqlar. Biroq buni hali dunyo, Ukraina va yerni bir qancha hududlaridagi notinchliklar sabab tushunib yetmayapti degan gapdir. Endi Qo'shma Shtatlardagi gender islohotini, siyosiy darajaga ko'tarilishini haqiqiy oqibatlari to'g'risida so'z yuritamiz. New York Post agentligini 28 aprel kungi bosh sahifasida chop qilgan ayanchli maqolasiga ko'ra, Qo'shma Shtatlarda bugungi maktablar katta sinf o'quvchilarini 25%, ya'ni 1/4 qismi o'zini
LGBT vakili deb bilarkan. Bu esa o'z-o'zidan yana 5 yildan keyin Qo'shma Shtatlarda haqiqiy erkak va haqiqiy ayol jinsiga mansub kishilarni bor yo'g'i 50% saqlanib qolishidan daraklik beradi. Bu turfa olamga emas, New York Post agentligiga tegishli statistika. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.